Bugungi yaxshi kunlar shu ro'zi bilan hammasiga muborak bo'lsin. Alloh rahmat qilsin, Hamid akamizning bir yaxshi ko'rgan qo'shig'i bo'ldi. Shuni aytamiz. Bobolardan qolgan bu dunyo. Oh,
روزی اوی نمدی هیچ او گبلرنی من آسنه هیچ Sunny is never come. Yeah.
قلبي مريض مش تعمل فريق آدي تدي سمسا يوني يرازك يا بحر سهل قلبي مريض مش تعمل Save my man.
İstegende feryat etmeyin.